Ötken yok. Hemen. Hoppa. Mana. Harakatni tizzasi ham tekkanligini inobatga oldi, lekin baribir mirjamak hakam ushlagani chandi. Zarba. Gol. Sondan Qobila 1-0. Qanday boshlangan edi hammasi? Qarshi hujum, o'sha hujumdagi misirliklarning demak xatosi, keyinchalik mana qanotlar ishga tushdi. Xotirjamlik, qarang, xotirjamlik mana. Yana markaz va ajoyib zarba, juda ham ajoyib zarba. Mukammal zarba. Qayta-qayta mana ko'rsa bo'ladigan gol. Nurullo To'xtasinov o'rniga. Mana gol. 5 nafar futbolchimizga qarshi 3 nafar futbolchi o'ynadi va xotirjamlikdan foydalandi. Ancha xotirjam qoldi. Ustalik